Assalomu alaykum, aka ukalar, parovozlar. Aka ukalar, Rustam Hoji akadan kelgan tanachi. O'sha tepada urushgan tanachini родной ham tanasi. Birga bir, ota ona bitta. Xudo xohlasa, buni ham baravari bo'lsa, bir bekor chiqib beraman. Mana, aka ukalar. Xudo xohlasa, 4 kilo 400, 4,5 kilo bo'lib o'ynaydi. Yerga yaqin bo'lib, 4 kilo 800 gacha bo'lib. Mana. Hali bola cho'jada, martda ham oxirida chiqqan. 100% badancha, aka ukalar, ota ona bitta o'sha bilan. Aka ukalar, bu yana Rustam Hojidan kelgan zo'r. Xudo xohlasa, bu 5 kilo, 5 kilo 200 bo'lib o'ynaydi. Buni o'zimga oldim tomoshaga, tomosha qilib maza qilinglar. Katta burchagiga tashlab qo'yiladi. O'sha pilotkasi katta бордовый tanachini родной o'g'li bo'ladi, aka ukalar. Voy jonim bor. Kesimlarni ham qaranglar, cho'jani. Novvos tashlab qo'ygandek tashlab qo'yiladi bu cho'ja. Ha, chempion. Mana cho'ja, aka ukalar. Choti ham keng, suvagi ham qalin, buzuq chiqqan. O'zi ham yelkalar, fizionomiyalari ham mana shu boshqa chiqqan. Lekin, aka ukalar, parvozlar. Aka ukalar, bu cho'jamizni ham Andijon shahriga baraka qiluvdi, yarim pulim tashlab beruvdi. Uzoq 3 kun bo'ldi, mana 10 kun bo'ldi. To'g'ri, turganiga bugun 10 kun. O'sha прямой Koreya tanachini o'g'li, aka ukalar, hozir kilosi ham 4 kilo. Xudo xohlasa, 5 kilo, 5,5 kiloda bo'lib o'ynaydi. Mana jonivor, mart cho'jasi. Martni boshida 3-marta chiqqan, aka ukalar. Mana jonivor. To'nini ham ko'raveradi. 5 kilo, 5 kilo 200 bo'lib o'ynaydi. Haqiqiy yuztalik badancha, aka ukalar. Mana jo'ja. Endi bizni haqqimiz bor endi. Bir oy ushlab o'yinga tayyor qilib bermaymizmi? Hozir kelsam, удалить аккаунт bo'lib ketdi. Telegramga. Mana jo'ja. Mana to'ni. Tarasalariga chiqaveringlar, aka ukalar. Formasini ham ko'rib jo'jani. Mana voy jonivor. Voy jonivor. Ularni ham, jo'jalarni ham sotdik, buni Samarqandga berdik bolalaridan. Janglarni ham tashlab berdim. Bu yil yana mana makonga qo'shganmiz. Sharshani ham tanasiga. Mana xo'roz. Uch marta o'ynab yutgan, ukalar. Mana to'ychi. To'nni qaranglar, ukalar, to'nni. To'niga baho beringlar. Ha, jonimdan красавчик. Bir qul hozir, aka ukalar. Ukalar, bular tanashga o'rdibollari, Hasan Husanlar. Mana bugungi holati. Martni bola jo'jalari. Hozir kilolari ham 4 kiloda. Xudo xohlasa, 5 kilo, 5 kilo 200 bo'lib o'ynaydi. Mana jonivorlar, aka ukalar, tomosha qilib ham maza qilinglar jo'jalarni. Voy joning sog' bo'lsin, красавчик. Mana formasi jo'jani, aka ukalar, qochirib qo'yadi forma ham. Mana jo'ja. Al juvara deganmiz. Voy joningdan. Mana, aka ukalar, jo'ja. Tomosha qilinglar jo'jani ham. Voy красавчик. Mana forma. Bu birinchisi, aka ukalar. Voy joningdan. Formasini ham ko'ringlar. Mana shu raketada jonivor. Mana jo'ja. Mana bu ikkinchisi. Tomosha qilinglar bu jo'jani ham. Ular Hasan Husan. O'sha tanachi ko'rdi, bolalari. Bunisi teshiktosh chiqqan mana. Bojlari, mana formalari. Mana cho'ja. Hozir kilolar 4 kilo, 4 kilo 100da. Mana forma. Voy jonim. Voy красавчик. Mana jo'jalar, aka ukalar, tomosha qilib ham maza qilinglar. Haqiqiy suvenir. Voy joningdan. Hozir qilaveradi, aka ukalar. Haqiqiy yomon, o'ta yomon bu jo'jalar. Ama puli tikib bo'lardi, aka ukalar. Qolmasin, aka ukalar. Voy jonivor, joning sog' bo'lsin, красавчик. Mana jo'ja, mana shu shippatlari bo'ynida qolgan, aka ukalar. Mana, а так bo'lmasa bekor chiqib berardim, bir tomosha qilardi jo'ja. Voy joninglar, ko'rmasini ham qaranglar. Haqiqiy ikkida bu, aka ukalar, shaxmatdagi otdaqa ko'rinadi bu, aka ukalar. 5 kilo, 5 kilo 200 bo'ladi. Hali bir xilga shunday tikka tursa, shamo qo'yib oladi. Bu shamo emas, aka ukalar, bular Koreya. Mana forma shu, turish shu, обычный turish shu, aka ukalar. Hech qanaqa shamo pamo emas, Koreya, tanash Koreya. Voy joning. Mana jo'ja, jo'jani tomosha qilaman. Ay jonim. Ikkala bu limonkali uchtaliklarni bitta qolgani. Bu hali limonkalardan, yuluvdorlardan. Mana forma, xo'roz formasi. Ukalar. Ay jonim. Duxon vagonda bu. Haqiqiy duxi vagon jo'ja. Pulemi qiziq emas, ukalar. Tomosha qilinglar jo'jani. Bu 4 kilo 400, 4 kilo 200 bo'lib o'ynaydi, ukalar. 4 kilo 400 bo'lib o'ynaydi. Mana jo'jalar. Lekin tez, ukalar, o'ta tez. Mana jo'ja.